Toshkent xalqa yo'li poytaxtimizning eng uzun va keng ko'chasi. Faqat uning Mirzo Ulug'bek tumanidan o'tgan bir qismi tor bo'lib, hozirgi talabga kuniga 45-50 ming ta avtomashina qatnoviga mos kelmay qolgan edi. Shu bois ushbu yo'l kengaytirilib, qayta qurildi. Davlat rahbari bu yerga kelib, transport va piyodalar uchun yaratilgan qulayliklarni ko'zdan kechirdi. Bu yo'l poytaxtimiz va Toshkent viloyatining bir necha tumanlarini bog'laydi. So'nggi yillarda qatnov sezilarli ortdi. Shularni inobatga olib, bu yerda zamonaviy transport yechimi qo'llanildi. Yo'lning 4 kilometriga asfalt beton yotqizildi. Qatnov qismi esa oldingidan ancha kengaytirilib, 6-8 tasmaga yetkazildi. Shuningdek, 4 ta yerosti o'tish joyi, piyoda va velo yo'laklar qurildi. O'ziga xos yechimlar asosida 3 ta qayrilib olish hamda 18 ta kesishmalarni qo'shilib olish joylari tashkil etildi. Bu haydovchilarga qulaylik yaratib, tirbandlikni kamaytirishda muhim omil bo'ladi. Ko'chaning Buyuk ipak yo'li bilan kesishmasida yig'ma temir konstruksiyali yo'l o'tkazgich qurildi. Mamlakatimizda ilk bor qo'llanilgan bu uslubning afzalligi ko'p, xususan uning qurilish muddati boshqa ko'priklarga nisbatan 2 barobar kam vaqt talab qiladi. Xizmat ko'rsatish muddati esa 100 yildan ortiq. O'tkazgichni ta'mirlash ishlari ham ancha arzonga tushadi. Ko'cha bo'ylariga elektron shaklda boshqariladigan tungi yoritish tizimi, aqlli svetoforlar o'rnatildi. 13 ta bekat qurildi. Hudud ko'kalamzorlashtirilib, manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Prezident yangi yo'l va inshootlar Mustaqillik bayramiga tuhfa ekanini ta'kidlab, xalqning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qiladigan bunday qurilishlar davom ettirilishini bildirdi. Ma'lumot o'rinda qayd etish joizki, joriy yilning o'tgan davrida mamlakatimizda 12600 km avtomobil yo'llari, 200 ga yaqin ko'prik rekonstruksiya qilindi.